Assalomu alaykum kanalimiz kuzatuvchilari. Oila uchun serialning davomi. Qadir aytilgan manzilga boradi. U yerda boyagi rahbarning sekretari o'tirgan edi. Salom, men Qadir Erinman, meni chaqirtirgan edilar dedi. Ha, kiravering dedi sekretar. Shunda Qadir, qani go'zal singlim meni o'pib qo'ychi deb singlisidan o'pib so'raydi. Singlisi uni o'padida omad tilaydi. Qadir hayajonlanib rahbarning oldiga kiradi. Rahbar unga ishlarini tushuntiradi. Bilasanmi, biz kitobimizni do'konlarga tarqatamiz. U yerga borib o'z mahsulotlarimizni reklamasini bajaramiz. Sen ham odamlarga kitobga bo'lgan qiziqishni uyg'otish uchun shu mahsulotlarimizni do'konlarga olib borib tarqatishing kerak, ya'ni menejerlik sifatida ish faoliyatini olib borasan dedi. Sen kafeda ishlar eding-a dedi. Ha dedi Qadir. Bilasanmi, 10 yildan so'ng qanday orzularing bor, qanday bo'lib ketishingni hech o'ylab ko'rganmisan dedi. Shunda Qadir, yo'q, kechirasiz. Men hech shu haqda o'ylamagan ekanman dedi. Bilasanmi, bu yerda agar yashab, bu yerda ishlashni boshlasang, sen yuksak martabalarga erishasan, hattoki bo'lim mudiri lavozimiga ham yetishasan dedi rahbar uni umidlantirib. So'ng yana rahbar, maoshimiz 5000 lira dedi. Sen kafeda topadiganingdan yaxshi miqdordagi pul dedi. Sen bir o'ylab ko'r, qahvaxonadagi rahbarlaring bilan ham gaplash. Agar ulardan ijozat so'rab bizga kelsang, kam bo'lmaysan dedi. Sizni tushundim dedi Qadir. Men hammasini hal qilaman dedi. U shu yerda ishlashga qaror qilgan edi. Aybikelar Omerni kutib turishgan edi. Omer chiqib keladi, so'ng meni kutmanglar deb aytdim-ku dedi. Shunda, bo'ldi endi Omer arazlama dedi o'g'iljon. Kim bilan gaplashadi, u uning ishi dedi. So'ng bu gapdan so'ng Aybike ham xafa bo'ladi-da, ketib qoladi. O'g'iljonlar ham ularning ortidan ketishadi. Faqatgina Omer yolg'iz o'zi qoladi. U o'tirgan payt ko'zi kanga tushib qoladi. Asta kanning oldiga boradi, uning yoniga o'tiradi. So'ng o'tirsam maylimi deb ruxsat ham so'ramadim dedi. Shunda kan, ha, o'tiraver dedi. Bilasanmi, men seni juda ham yaxshi tushunib turibman dedi Omer. Qanday qilib deb o'ylashing mumkin, lekin istalmagan farzand bo'lish, uning hissini tuyish nima ekanligini men tushunaman dedi. Bilasanmi, Akifbek xuddi shunday yig'in tadbirlarining birida Suzan xonim meni onam ekanligini aytib, barchaning yonida e'lon qilgan edi dedi. Shoshma dedi kan. Hali sen Harikaning akasimisan dedi. Ha, afsuski, u buni tan olmasa ham xuddi shunday dedi. So'ng u yerdan Susem o'tib qoladi. Ularga termulib ketadi. Omer ham unga boshqacha qarab termulib qo'yadi. So'ng yana suhbatlarini davom ettirishadi. Xo'sh dedi kan, Suzan xonim seni qabul qildilarmi dedi. Shunda Omer, ha, qabul qildilar. Chog'i, men ham ularni yaxshi ko'raman. Ular ham menga o'rganib qoldilar dedi. Aslida o'sha paytlar o'zimning boqib katta qilgan ota-onam vafot etishgan edi dedi. Shunda kan, ha, boshing sog' bo'lsin deb unga hamdardlik bildiradi. Sog' bo'l sen ham dedi Omer. So'ng agar gaplashging kelsa, men bilan suhbatlashing mumkin dedi. Shunda seni nomering menda yo'q-ku dedi Omer va uning telefon raqamini yozib oladi. Qadirlar kechki ovqatni yeb bo'lishgach barchalari o'tirib suhbatlashishadi. Qadir ularga aytadi, bilasizlarmi, u inson menga 10 yildan so'ng hayotingni qanday tasavvur qilasan deb aytdi dedi. Men 10 yildan keyin endi maqsadlarimga erishaman deb niyat qildim dedi. Shu yerga kelding Qadir, bo'ldi, endi bu sening ishing. Agar shu ishni eplasang, barchasi yaxshi bo'lib ketadi dedim o'zimga o'zim dedi. Shundan so'ng Umar, men 10 yildan keyin bilasizlarmi qanday bo'laman dedi. Qani aytchi dedi Asiya. Shunda, bilasizlarmi, 10 yildan keyin shifoxonada doktor bo'laman. Doktor Omer bey sizni operatsiya xonasida kutishyapti, hammasi tayyor deb aytishadi dedi. Shunda Asiya, men esa 10 yildan so'ng advokat bo'laman. Keyin barcha, ha, shu ishlarni hal qilgan mana shu advokat, u yana g'alaba qozondi, u yana epiladi deb meni maqtashadi, qarsaklar chalishadi deb kuladi. Shunda men ham 10 yildan keyingi orzuyimni aytaymi dedim. Kulishadi, qani aytchi deb. Chiroyli uyimizdagi bog'da onam to'rt pishirardilar. Men ham katta bo'lsam sizlarga har xil to'rtlar pishib ishdan kelishingizni kutib olaman deb xursand bo'lib kulib qo'yadi. So'ng Qadir, kelinglar, barchamiz kelishib olamiz. 10 yil ichida barcha o'ylagan maqsadlarga erishamiz deb bir-birlariga qo'l berib kelishib olishadi. Qan mashinada qayerlarga borishini bilmay ko'chalarni kezib yuribdi. U choy ichib o'tirgan bir to'da odamlarni ko'radi va o'sha yerda to'xtaydi. U yerning ishchisi keladi va Qanga, bu yerga mashinangizni qo'ymang, bu yer park mashina qo'yadigan joy emas dedi. Shunda Qan unga e'tibor bermaydi-da, mashinasini u yerdan olmay o'tirib oladi. So'ng menga choy bering dedi. Sotuvchi esa, yo'q, bermayman dedi.
Shundakan, nima siz choy sotish uchun odam tanlaysizmi dedi. Ha, odam tanlaymiz. Ket bu yerdan mashinangni ol dedi. Sen nega menga ket deyapsan deb Kan bor alamini undan olganday uning yuziga musht tushiradi. Shundan so'ng boshqalar ham kelishadi va Kanni do'pposlay ketishadi. Kan boshlari qonaydi, yuzlari ko'karadi, bir ahvol bo'lib qoladi. Uning ko'pchilikka kuchi yetmaydi. O'g'iljon Aybikaga: "Aybika, qara, bu tarafdan yuzim yaxshimi?" dedi. "Ha, yaxshi," dedi Aybika. "Bu tarafdanchi?" dedi ikkinchi tomonini ko'rsatib. "Ha, yaxshi," dedi. "Ko'rdingmi, qanchalik kelishgan yetman?" dedi hazillashib O'g'iljon. Shu vaqt uydan Omer chiqib keladi va ularning oldiga kelib o'tiradi. Uning qovoq tumshuq qilib o'tirganini ko'rgan Aybika: "Bo'ldimi, endi shunday yuraveramizmi?" dedi. Shunda Omer: "Nima qilishim kerak, Aybika? Xo'p, nima qilay?" dedi. Shunda Aybika: "Men sen bilan Berkni o'rtasida turishdan charchadim," dedi. Shunda: "Xo'p, u sening yigiting, tushunaman, lekin u bolani unchalik ham yoqtirmayman, Aybika, u bolani yoqtirmayman," dedi. Shu vaqt choy olib kelayotgan Shingul uning so'zlarini eshitib qoladi. "Nima? Sen hali o'sha yigitni yoqtirib qoldingmi?" deb jahli chiqib ketadi Aybikadan. Aybika: "Oh," deydi. Hammasi rasvo bo'lgan edi. Shingul jahl bilan baqiradi: "Sen hali dadangni kaltaklagan bola bilan sevishib yuribsanmi? Qani turib yur yerdan, yurchi bu yoqqa," dedi. Aybika: "Xotirjam bo'ling, oy, o'zingizni bosing, tushuntirib beraman," dedi. "Qanday qilib xotirjam bo'laman, tur deyapman," deb qizini urishib olib ketayotganda o'g'iljon onasini to'xtatadi. "Oy, shoshmang, to'xtang," deb uni tushuntirmoqchi bo'ladi. O'g'iljonni ham gap bilan savalay ketadi Shingul: "Sen qayerga qarading, qanday akasan? Sen bilan keyin gaplashamiz, hisobini so'rayman sendan," deb jahl bilan qizini olib kirib ketadi Shingul. Umer gapirib qo'ygan gaplardan pushaymon bo'lib, "Bunday bo'lishini xohlamagan edim," deb qo'yadi. Aybika va Shingul uyga kirishadi. Shunda Shingul uni urusha ketadi. Shunda Aybika: "Xotirjam bo'ling, ona, keyinroq gaplashamiz, o'zingizni bosing," dedi. "Sen nega menga xotirjam bo'ling deyapsan?" dedi Shingul. "Men seni o'rtog'ingmanmi, keyin gaplashaylik deysan," deb jahli chiqadi. Qizini uyga olib kiradi Shingul. O'rxon eshitib qolmasin deb past ovozda gaplashishadi. O'rxon boshqa bir xonada kitob o'qib o'tirgan edi. Shingul: "Menga qara qizim, shu bolani," deb otang kaltaklanib og'zidan qon keldi. "Biz shifoxonalarda yig'lab yurdik. Unutdingmi barchasini?" dedi. Shunda Aybika: "Oyi, axir u paytlar o'tmishda qoldi. Hozir Berk yaxshi odamga aylandi, u yaxshi inson," dedi. "Menga qara, hali shu Berk seni yuzingdan deb shu pullarni berdimi, seni deb o'sha pullarni berganmidi?" deb jahli chiqib ketadi Shingulni. "Menga qara, otang bilan biz seni shu kollejda o'qitaylik deb ulay deyapmiz, qimmat kollejda o'qiyapmiz, kelajakda sen yaxshi universitetlarda o'qishing kerak. Menga qara, butun umidimiz sendan, yaxshi o'qishlarda o'qishing kerak. Qizim, tushunyapsanmi meni? Aqlingni hech narsaga chalg'itmagin, faqatgina o'qishni o'ylagin," dedi Shingul. Shunda Aybika: "Oyi, Berk bilan gaplashganim bu yomon emas, bu yaxshi," deydi. Shingulning jahli chiqib ketadi. "Menga qara qizim, men jiddiy aytyapman. Endi seni har kuni o'zim borib o'qishdan olaman. Agar u yigit bilan biror marta seni ko'rsam, tamom, seni o'qishdan butunlay olaman," dedi. Aybika qo'rqib ketadi. "Nimalar deyapsiz, oya?" dedi. "Ha, men jiddiy gapiryapman," dedi-da jahl bilan Shingul Aybikaning xonasidan chiqib ketadi. Kan politsiya bo'limida o'tiribdi. Kanga dadangning nomerini ber deyishadi. Kan Akifatakul, ya'ni otasining nomerini beradi. So'ng politsiya xodimi unga telefon qiladi. Bu paytda Akif uyda o'tirgan edi. U telefonni ko'taradi. "Kechirasiz janob, sizning o'g'lingiz mahkamaga tushib qoldi," dedi. Akif ortiga qaraydi. Durug televizor ko'rib o'tiribdi. So'ng Akif Kan ekanligini tushunganday bo'ladi-da bo'lim mudiriga: "Siz adashib tushdingiz. Mening bir o'g'lim bor. U ham uyimda yonimda o'tiribdi. Raqamda adashdingiz," deb telefonni o'chirib qo'yadi. So'ng militsiya xodimi Kanga qarab: "Sen menga boshqa raqamni beribsan, birgina o'g'lim bor, u ham yonimda," deb aytdi, dedi. Shunda: "Yo'q, adashmadim," dedi Kan. "Bu sening otangmidi? Qanday ota ekan? Men seni bu yerga tushib qolganingni aytdim, lekin u parvo ham qilmadi," dedi. Kanning yuragi ezilib ketadi. Axir Durug bunday vaziyatlarga tushib qolganda Akif Atakul uning otasi darrov yetib borar edi. Kanda esa parvo ham qilmadi, hatto eshitmadi ham. So'ng vaziyatni tushungan militsiya xodimi: "Mayli, sen bora qol. Ular sendan shikoyat qilishmaydi, lekin bilib qo'y, har doim ham bunday odamlar uchramaydi. Seni boshqa bu yerlarda ko'rmaydi," dedi. "Hozir esa borib kasalxonaga bor, yaralaringni davolat," dedi. Kan: "Rahmat sizga," dedi-da chiqib ketadi. Kan telefonini ochadi va oilasi bilan birga tushgan suratni ko'radi. Ich-ichidan g'azabi keladi, nafratlanadi va o'z-o'ziga achinib, ko'ngrab yig'lab yuboradi. Kan bu kecha ham mashinada uxlaydi.